Karcher brendi barcha texnikalariga mega aksiya. VD1 пылесос i 102 dollar. 13 HEPA filtrli VC2 пылесос i boshqalarda shunaqa narx. Amanda bo'lsa 1 million 554 mingga olsanglar bo'ladi. Keyingi model AF20 воздухоочиститель 205 dollar, 2 million 650 mingga tushdi. 80 metr kvadratga yetadigan AF50 воздухоочиститель imiz 530 dollar. SC1 пароочиститель 84 dollar. SC4 EasyFix Iron modeli, ichida dazmoli ham bo'ladi. Парной dazmoli, narxi 410 dollar скидка da. SC2 пароочиститель modeli 156 dollar. VD4 Karcher пылесос lari 190 dollar скидка da. SC1 пароочиститель 114 dollar. SC3 Deluxe modeli 210 dollar. RCV2 robot пылесос i ham пылесос qiladi, ham pol artadi, 330 dollar. VD3 пылесос i 123 dollar. VC4 simsiz аккумуляторный пылесос 220 dollar. Faqat bir dona qolgan. VC6 беспроводной пылесос ham bir dona qolgan, 375 dollarga olsanglar bo'ladi. VC3 chiroyli dizaynga ega пылесос bo'lsa 150 dollar. Hovlilarni, ko'chalarni, yerlarni, брусчатка larni yuvish uchun rosa zo'r suv sepib beradigan apparat 375 dollar, K5 modeli. 300 ga sotayotgan bir vaqtda men 250 dollarga VD5 modelini sotyapman. Bu хозяйственный пылесос. Degan odam maza qilib ishlatadi. Hamma tovarlarimni qo'yaman desam, vaqt yetmaydi. O'shaning uchun directga yozsanglar, bu model tashlasanglar, man sizlarga aytib beraman.